Sharqi Turkistonda keng ko'lamda madaniyat qirg'inchiligi elib berayotgan Xitoy kommunist hokimiyati dinga bo'lgan dushmanligini eng yuqori chekka yetkazib, islomga oid barliq narsalarni ma'ni qilmoqda. Ningxia Tungan avtonom rayonida Xitoy doiralarining 600 yillik bir masjidni chiqishiga qarshi Tungan musulmonlari masjidga kirib olib norozilik bildirdi. Asiya xabarlari to'g'ridan xabar qilishicha, doiralar xalqning qattiq noroziligi sababli masjid chiqishni vaqtliq to'xtatganligini e'lon qildi. Kuzatuvchilar yer yuzidagi barliq g'ayri-musulmonlarning niyati birdir. Lekin Xitoyning din dushmanligiga qarshi islom dunyosining eng tuvan chekda bo'lsa-mu norozilik bildirmasligini tushunish qiyin dedi. Xitoyning 2-oydagi eksport miqdori oldingi oylarga qaraganda 20.7% tuvanlab 135.2 milliard dollarga tushdi. Xitoy tamojna doiralarining ma'lumotlariga asoslanganda, o'xshash vaqtda Xitoyning importimi 5.2% tushib, 131.1 milliard dollar bo'lgan. Bunun bilan Xitoyning eksportidagi eshinni miqdori taxmin qilingan 26.38 milliard dollardan xeyli tuvan bo'lib, 4.12 milliard dollarga tushgan. Yaponiya 8 yildan keyin tunji qitim Xitoy dengiz armiyasi qurilganligining 70 yilligini xotirlash faoliyatlariga qatnashish uchun harbiy paraxod avatidi. Yaponiya Mudofaa ministrligi keyingi oyda xalqaro bir tekshirishga qatnashish uchun Xitoyga Yaponiya qo'g'dinish armiyasiga tava bir paraxod avatidi. Bu 8 yildan buyon Yaponiya qo'g'dinish armiyasi paraxodlarining tunji qitim Xitoyga berishi hisoblandi. Venezuela'nın 23 ülkəsinin 22'sida yüz bergan tok tapqilish vaqasi 20 soatdan buyon davomlashmoqda. Taxminan 20 soatdek tok to'xtagandan keyin Venezuela prezidenti Nicolas Maduro maktab va organlarning taqilishi haqida buyruq tushirdi. Ish o'rinlarining o'qituvchi guruhlar tarafidan bulang-talang qilinishidan saqlanish uchun ichilmasligi kerakligi uqtirish qilindi. Janubiy Afrika prezidenti Ramaphosa Falastinliklarga qilayotgan tajovuzchiliklari sababli Isroiliya bilan bo'lgan diplomatik munosabatning saviyasini tushirganligini e'lon qildi. U Falastin davlatini qo'llaydiganligimizni ochiq ifodalaymiz. Shuning bilan birlikda Isroiliyaning qo'shinlari bilan tinch va ishonch ichida yashash haqqini qo'g'daymiz dedi.